Respublikamızning tez tibbiy yordam markazlariga zamonaviy avtomashinalar yetkazib berilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent, Surxondaryo hamda Sirdaryo viloyatlari ana shunday manzillardan yil yakuniga qadar yana 500 dan ziyod tez yordam mashinalari aholi xizmatiga topshiriladi. 160 brigada zayavka. Bemorlar hayoti va sog'lig'ini asrab qolish, ularga shoshilinch tibbiy xizmat ko'rsatishda tez yordamning ahamiyatini hech narsa bilan qiyoslab bo'lmaydi. Shu boisdan prezidentimiz topshirig'iga asosan keyingi yillarda bu yo'nalish butunlay transformatsiya qilindi. Sohaning moddiy texnik bazasi yangilanib, kadrlar salohiyati oshirilmoqda. Ayniqsa tizimni eng so'nggi rusumdagi va barcha qulayliklarga ega bo'lgan zamonaviy avtotransport vositalari bilan ta'minlash borasidagi keng qamrovli chora-tadbirlar natijasida tez tibbiy yordam xizmatida kechikishlar soni keskin qisqardi. Bu esa shoshilinch vaziyatlarda ko'plab insonlar hayotini saqlab qolish imkonini berayotir. Raqamlarni tahlil qilsak, birgina joriy yil yanvar oyida Respublika tez tibbiy yordam markazi avtoparki yurtimizda ishlab chiqarilgan 110 ta tez tibbiy yordam mashinalari bilan ta'minlandi. Fevral oyida Jizzax avto tomonidan yig'ilgan bu turdagi avtomobillarning 117 donadan iborat navbatdagi partiyasi hududlarga taqdim etildi. Shuningdek, shu yil avgust oyida A toifali 50 ta tez tibbiy yordam avtomashinalari Qashqadaryo va Xorazm viloyati sog'liqni saqlash boshqarmalari tizimidagi 103 shoxobchilarga yetkazildi. Bugun esa yana 100 ta ana shunday avtotransport vositalarini Respublika tez tibbiy yordam markazining Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent, Surxondaryo va Sirdaryo viloyat filiallariga yetkazib berish boshlandi. E'tiborlisi, shu yil yakuniga qadar hududlarni yana 500 dan ortiq ana shunday avtotransport vositalari bilan ta'minlash ko'zda tutilgan. Albatta, sohada amalga oshirilayotgan bu kabi ijobiy o'zgarishlar sababli bugungi kunda 103 xizmat brigadalarining chaqiruv manziliga yetib borish vaqti o'rtacha 25-30 daqiqadan 8-12 daqiqa qayg'icha qisqardi. Shuningdek, maxsus avtomashinalar parki 60-70% yangilanib, tibbiy brigadalar soni qariyb 2800 taga yetdi. Bu esa o'z navbatida yurtimiz aholisiga yanada tez va sifatli tibbiy xizmatni ko'rsatish imkonini bermoqda. Tez tibbiy yordam tizimi nafaqat zamonaviy avtomobil vositalari, balki tez tibbiy yordam tizimida raqamli texnologiyalarni joriy etish, raqamlashtirish va xodimlarning malakasini uzluksiz oshirib borishdan iborat bo'ladi. Ana shunda tez tibbiy yordam tizimidagi olib borilayotgan islohotlarni natijasini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ma'lumot o'rinda aytish lozimki, 5-chi avlod A toifali Kaddi avtomashinalari mutlaqo yangi MQB platformasida ishlaydi. Ular 1.6 MPI atmosferali motor bilan jihozlangan bo'lib, 6 pog'onali mexanik uzatmalar qutisi va 110 ot kuchiga ega 100 km masofaga avtomobil aralash siklda kam yonilg'i sarflaydi. Eng so'nggi va zamonaviy tibbiy uskunalar bilan jihozlangan mazkur avtotransport vositalari xalqaro talablarga to'la mos kelib, uning ichki qismi bemor va tibbiy xodimlarning qulay joylashishi imkonini beradi. Shuningdek, ular shahar ichida harakatlanish bo'yicha yuqori texnik ko'rsatkichlarga ega bo'lib, ishonchliligi hamda tejamkorligi bilan ajralib turadi. Eng muhimi, bu avtomobillarda harakatni to'xtatmay turib ham bemorga zarur tibbiy yordam ko'rsatish mumkin.